Assalomu alaykum, qadrli muxlislar. Washington choyxonasi dasturi yana huzuringizda. Bugungi mehmonimiz Toshkentdan World Influencers Network, ya'ni dunyoning ta'sirchan blogerlari tarmog'i asoschisi, ayni paytda Ziyo Forum ta'limni rivojlantirish jamg'armasi direktori o'rinbosari Behruz Hamzayev. Behruz, dasturimizga xush kelibsiz. Rahmat Behzod aka, assalomu alaykum. Sizni ko'proq aynan mana shu dunyoning manaman degan blogerlarini o'tgan yili Toshkentga yig'ib, turli tadbirlar o'tkazgan inson sifatida tanishadi. O'zbekistonda bir necha kun tadbirlar uyushtirdingiz. Ular hatto Samarqand shahrida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev bilan ham uchrashdi. Mana shu voqea sizni mashhur qildi desak ham bo'ladi. Bu tadbirni tashkil qilganingizda siz Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasida ishlagandingiz, to'g'rimi? Xuddi shunday. Hozir qayerdasiz? Hozir Ziyo Forumda. Shu nodavlat notijorat tashkilotimiz bor. Ziyo Forum, yaxshi bir ta'rif berdingiz. Ilm sohasi, yoshlar orasida ilm hamda ta'limni targ'ibot qilish bo'yicha juda ko'plab proyektlarni amalga oshirishga muyassar bo'lyapmiz. O'ylaymanki, shu yangidan ko'proq yana proyektlar qilamizki, shu yoshlar orasida ilm fan targ'ibotini amalga oshirish maqsadida. Turizm qo'mitasidan nega ketdingiz? Turizm sohasida aka ketishimga bir necha sabablar bo'lgan. Eng asosiy sababi o'sha aytganimdek, hozir agar imkonimiz bo'lsa shu qolgan proyektlar to'g'risida gapirmoqchi edim. Ko'p proyektlarni men turizm sohasida afsus amalga oshira olmaganman, chunki o'zingiz bilasiz, mutasaddi tashkilot bo'lganingizdan keyin faqat imkoniyatingiz doira yoki shu qiziqishingiz doirasidagi vazirlikni imkon doirasidagi bo'lgan loyihalarni amalga oshira olasiz. Shu kungacha O'zbekistonga men turizm sohasida bo'lganligimda promotionga javob berardim, destination marketingga javob berardim. Shu kungacha biz 150 dan ortiq blogerlarni olib kelamiz. Undan tashqari 20 dan ortiq har xil davlat telekanallarni olib kelgan ekanmiz. Undan tashqari juda ko'plab ishlarni amalga oshiramizki, shu YouTube tarmog'ida ham 20 dan ortiq, 20 soatdan ortiq O'zbekistonni har xil turistik salohiyati borasida kontent bor. Ovqat deysizmi, tarix deysizmi, tillarni tanlaysiz, shaharlar deysizmi, tabiat deysizmi, farqi yo'q. Qarashingiz mumkin, shu kungacha shu yaratilgan kontentlarni umumiy viewership'i, ko'rishlar soni 1 milliarddan ortibdi. Men uchun bu qanaqadir o'zimga yarasha bir rezultat deb bilaman, natija deb bilaman va qilmoqchiman, turizmda qilmoqchi bo'lgan ishlarni barchasini amalga oshirdim. Vatandoshlikka o'xshagan, koronavirus konga o'xshagan va boshqa proyektlarimizni amalga oshirmaganligim sababli bu yerdan ketishni ahd qildim. Yana bir loyihalaringizdan biri bu World Vatandosh Accelerator degan bir loyiha boshlabsiz. Shu haqida ham gapirib bersangiz, bu qanaqa loyiha? Bundan maqsad nima? Ha, Behzod aka, to'g'ri ta'kidladingiz. Shu biz yangi proyekt boshlaganmiz. Proyektning nomi World Vatandosh Accelerator. Bu proyekt bilan istaganlar worldvatandoshaccellerator.com sayti orqali kirib tanishishlari mumkin. Asosiy mazmun va mohiyati bu proyektni nimadan iborat degan savolga shunaqa javob beramiz. Chet elda bor vatandoshlarimiz orasida qanaqadir g'oyalar, bizneslar, ishlab kelayotgan tajribalar hamda know-howlarni O'zbekiston muhitida transfer qilish. Ya'ni O'zbekiston muhitida bu proyektlarini istiqbolini test qilib ko'rishlariga yaratib beruvchi zamindir. Ya'ni bu platforma. Bilamiz, O'zbekistonda har xil statistik, bu neofitsial statistik ma'lumot deb bilaman, 5 milliondan 10 millionga yaqin O'zbekistondan chiqqan vatandoshlarimiz bor ekan. Butun dunyoda yashashadi. Xususan Amerika Qo'shma Shtatlarida juda ko'plab vatandoshlarimiz istiqomat qilishadi va qanaqadir o'zlarini biznes egalari, salohiyatlari bor, balkim qanaqadir katta texnologik kompaniyalarda ishlashadi yoki o'zlarini bir qandaydir know-howlari bor. Biz nima deb o'yladik? U ketgan insonlar, o'zim ham musofir bo'lganman, haligi aytadi-yu, musofirchilikda bar boshqacha vatan, boshqacha ko'rinadi. O'sha musofirchilikda yurib, qanaqadir bir g'oyani amalga oshirishgan bo'lsa-da, o'sha g'oya ular yashab kelayotgan mintaqada o'zini saviyasini, mazmun mohiyatini ko'rsatib bergan bo'lsa, shu proyektlarni O'zbekistonga olib kelishga biz yordam beramiz.
misollar bilan ayta olasizmi? Ya'ni sizning tashkilotingiz, siz mana shu xorijdan kirib kelmoqchi bo'lgan g'oyalarni, bizneslarni O'zbekistonda amalga oshirishda rolingiz nima? Ya'ni qanday amaliy yordam ko'rsata olasiz? Bizni rolimiz aka bufer zonasi deyiladi-ku, intermediary, ya'ni o'rtakash odammiz. Bu ma'noda bu ekosistemada 3 ta o'yinchi bor. Ya'ni kim g'oyani initsiatori, avtori biz hamda davlat. Orada g'oya initsiatori hamda davlat bilan ishlash qanaqadir muammolarga kelishi mumkin, qaysi ma'nolarda, qaysi vaqtlarda, qachonki u proyektlar u darajada ulkan proyektlar bo'lmasa. Hozir akajon biz anaqa katta korporatsiyalar yoki katta texnologiyalar to'g'risida gap ketmayapti. Gap ketyapti kichik korxonalar, SME deymiz, small medium enterprises yoki startaplar o'zini bir Series A, Series B maqomiga yetib, o'zini MVPsini, ya'ni ishlab turayotgan proyektini ko'rsata bilgan kichik korxonalarga yo'naltirilgan. Undan tashqari O'zbekistonni o'ziga yarasha muhiti bor. Har bir davlatning o'zini qonun qoidalari, muhiti bo'lganligi misolida shu muhitda biz O'zbekistonda bo'lib, bu muhitdan qanoq qilib o'tish, kim bilan bog'lanish, kim bilan maslahat olish, qaysi tarzda u yoki bu g'oyani O'zbekistonda integratsiya qilishni biz yaxshi bilamiz. Chetda yurgan insonlar balkim 5 yil oldin ketgan, 2 yil oldin ketgan, 10 yil oldin ketgan, bu yerdagi bo'layotgan voqealardan xabardor emas. Shu bois ularga biz aytmoqchi bo'lgan narsa bu o'rtakashlik, ya'ni kim ishini osonlashtirish uchun O'zbekistonning muhitida kimga murojaat qilish uchun qay darajada murojaat qilishligini bilish, bu birinchidan. Ikkinchidan biz ichki bozorni yaxshi bilamiz. Ya'ni kim ular taklif qilayotgan g'oya endi baribir market analiz qilmasdan turib siz qanaqadir proyektni olib kirishga, qaysidir yangi davlatga olib kirishga baribir qiynalasiz-ku, to'g'rimi? Biron bir joyga borishdan oldin o'rganasiz, mintaqani o'rganasiz, odamlarni, hozirgi bozor talabini o'rganasiz. Bu talablarni ham biz yaxshi bilamiz. Uchinchi elementimiz aka, biz beradigan narsa bu kerak bo'lsa, qaysidir proyektlarda faqatgina davlatning yordami kerak emas. Ya'ni kim nima demoqchiman? Biron bir proyekt bor, unga davlatning aralashuvi yoki davlatning madadi hech qanaqa yordam kerak emas. Balkim u proyektga O'zbekistonda qanaqadir mustaqil biznes olib boradigan yoki biznes egasi, sohibi yoki qanaqadir komanda kerak yoki qanaqadir servis kerak va o'sha servislar balkim nodavlat tashkilotlardir. Ularni bog'lashga ularni ham biz yordam beramiz. Shu bois bizni shu faqatgina davlat bilan emas, balki davlat hamda nima deydi, private sektor bilan ishlashni umumlashtirishimiz uchun biz bilan ishlash u proyektni O'zbekistonga olib kirishga qanaqadir osonlik yaratib beradi degan umiddamiz. Ya'ni kim qanaqadir proyekt bor, lekin kim bilan ishlashni bilmaydi, qaysi bozorda ishlashni bilmaydi, qaysi davlat organiga murojaat qilishni bilmaganligi uchun kim biladi, yuzlab proyektlar O'zbekistonga kira olmayotgandir, minglab, bunisini bilmaymiz. Lekin hozirgacha bizga 50 dan ortiq proyektlar kelib tushdi. 50 dan ortiq. Har xil sohalardagi proyektlar va har bir sohaning o'ziga yarasha istiqboli bor. Ya'ni kim shu biz o'ylagan ssenariyda davlatning roli ham bor, bu yerda oddiy insonlarning ham roli bor. Ya'ni kim bozorni o'rganish, analitik rollari ham bor. Biz nima qilyapmiz? Shu ekosistemani yaratgan holda bir-birlari bilan bog'lab qo'yamiz. Mana shu ko'rsatgan xizmatlaringiz uchun amalga oshayotgan loyihalardan siz ulush olasizmi yoki qanaqadir aniq qiymatdagi bir xizmat haqi olasizmi? Biz integratsiya qilinayotgan proyektlarda bir tiyin ham olmaymiz. Zero. Bizga proyektlarning integratsiyasi muhim. Bizga bu proyektlarni O'zbekiston mintaqasiga kirib kelishi muhim. Bizga bu yerdan hech qanaqa ulush kerak emas. Vaholanki shu kompaniyalar O'zbekistonga kirib, yangi ish joylarini yaratib, O'zbekistonga yangi know-howlarni olib kirib, O'zbekistondagi deylik qanaqadir sohani, muammoni, og'irini yengil qilib berishi bu yetarlidan ortiq bo'lgan biz uchun nima deydi? Bizga kerakli bo'lgan investitsiya shudir. Ya'ni kim ulardan keyingi ishlab ketishi, odamlarni topib berishi, uni kattalashuvi bu ikkinchi, uchinchi darajadagi masalalar. Birinchi masalada bizni hech qanaqa bir ularni biznesida qatnashish ishtiyoqimiz yo'q. Va yana nima demoqchi edim? Bu proyektga faqatgina g'oyalar, bizneslar bilan emas, balki mablag' bilan ham yordam bersa bo'ladi. Kimdir borki, deylik
g'oyasi yo'q, lekin o'ziga yarasha o'ziga to'q inson. Ya'ni kim ilm sohasidagi proyektlarga men pul ajratishga tayyorman degan insonlarga bizda nima bo'ladi? Bizda bank danliq bo'ladi, to'g'rimi? Bizda shu proyektlarimiz soni bo'ladi, u insonga ko'rsatamiz, u inson aytadi, men bu proyektga 10 ming, 20 ming, 30 ming, 100 ming berishga tayyorman deydi. Ya'ni kim bizni maqsadimiz nafaqat O'zbekistonda integratsiyasi, balki pul kerak bo'lsa pul mablag' tomonidan, odam yordam kerak bo'lsa odam yordamidan, marketing kerak bo'lsa marketing, konsalting bo'lsa konsalting. Umuman bu proyektni O'zbekistonda yurib ketishiga qanaqa yordam kerak bo'lsa, shu yordamlarni topish bilan shug'ullanamiz. Shu Ziyo forumning asosiy ishi bo'ladi. Yana boshqa bir mavzuga o'tamiz. Yaqinda bergan suhbatlaringizdan birida elektron hukumat tizimini yaratish haqida ham gapirgansiz. Ya'ni bu ham siz amalga oshirishni xohlagan loyihalardan biri ekanini va buning uchun agar 250 million dollar mablag' sarflansa, o'sha juda yaxshi, mukammal bir elektron hukumat tizimini yaratish mumkin deb aytgansiz. Sizning nazaringizdagi bu elektron hukumat tizimi qanday bo'ladi? Bu konsepsiya ustida Behzod aka qariyb 2 yildan beri ishlab kelmoqdaman. Aslini olib qaraganda juda ko'plab boshqa davlatlarni misolida o'rganib chiqqanman. Juda ko'plab ekspertlar bilan bu borasida suhbat olib borganman va mani ishonishim bo'yicha digitalizatsiya, ya'ni shu umuman davlat xizmatlarini onlayn tizimga o'tkazish hozirgi kunda hammaga foyda bo'lardi. Oddiy xalqqa foyda bo'ladi, davlatning o'ziga ishlarini optimizatsiya qilish uchun foyda bo'ladi, vazirliklar aro bir-biri bilan bog'lanishga asos bo'ladi. Juda ko'plab misollarda o'rganganman. Shu misolda eng menga yoqadigan namuna bu Estoniyaning namunasidir. Vaholanki balkim kichkinaroq davlatdir, lekin Estoniya ham biz ham eskidan bir davlatning qismi bo'lganmiz. Demak, bizni boshlaydigan nima deydi, starting positionlarimiz bir xil bo'lgan. Lekin shu kunga kelib, to'g'ri, Estoniyani holati boshqacha, bizni tosh tarozimiz boshqacha, lekin aynan shu raqamlashtirish, digitalizatsiya sohasida Estoniya qilgan qadamni hamma o'rganishi mumkin. Hattoki Barack Obamaning gapi bor edi, ularda shu National Health Security sistemasida qanaqadir muammo bo'lganda, bilganimizda edi, estonlarga aloqaga chiqsak bo'lardi degan bir naqani aytgan, kvotni aytgan. Juda ko'plab davlatlar aynan Estoniyaning shu sistemasini o'ziga bir ilg'or namuna deb biladi. Shu sistemaga menga nima yoqadi aka? Estoniya shu raqamli sistemalari mavjudligi uchun yiliga 2% ichki yalpi mahsulotini 2%ni tejaydi. Undan tashqari ular bir yilda adashmasam 12 yilmi tejashadi. Nimani hisobiga? Chunki dokument оборот deymiz-ku. Ya'ni bitta xat, bitta idoradan chiqib ikkinchi idoragacha borib, boshqa kungacha bilasiz, juda ko'plab vaqt o'tadi, chunki bizda haligacha ko'p hollarda analog, ya'ni qog'oz felsvaz deymiz, olib borib berish, kimdir qo'lini kutish, kimdir javobini olishgacha olib qarasangizda metadanniy deydi-ku, metadata juda katta ma'lumotlarni ko'rib chiqib siz algoritm yaratishingiz mumkin. Ya'ni keyin vodiyda qanaqa muammolar, vohada qanaqa muammolar. Chunki hamma muammolar bir 10 xil, 15 xil kategoriyaga tushadi xolos. Va shundan kelib chiqqan holda siz prognoz qila olasiz. Shundan kelib chiqqan holda siz yangi strategiyangizni, taktikangizni amalga oshira olasiz. Faraz qiling, bu bittagina elektron formatni xalq bilan muomalasini bitta foydali tarafi. Endi faraz qiling, har bitta davlat organi digital bo'lsa, har bitta qiladigan ishlarimizni firmani ochish 2 soat bo'lmasin, 1 hafta bo'lmasin-da 15 minut bo'lsa, Yangi Zelandiyani misolida, uyimda turibman firma ochak, uyimda turib bank hisobimni ochak, uyimda turibman naloglarimni to'lay, telefonim orqali men naloglarimni to'laydi. Bu orqali biz bu misol juda zo'r bo'lgan naloglar misolida aytaman. Naloglarni Gruziyada bilsangiz, Gruziya menga ham bu misol ham juda yoqadi, chunki Gruziya bilan biz ham boshlash pog'onalarimiz deyarli bir xil bo'lgan, lekin ular shu misolda shu ijobiy taraflarni, digitalizatsiyani integratsiyasi bilan anchagina o'sib ketishgan. Ularda nalog bilan xuddi shunaqa muammo bo'lgan o'zi davrida, lekin
osonlashtirish yo'li bilan naloglarni yig'imini 4 baravarga oshirishdi ular. 4 baravarga. Chunki odamga qanchalik oson qilib qo'ysangiz, shunchalik to'lagisi keladi. Haligi muammo qil, qog'oz bor, 3-akoshkaga borgin, payshanba kuni kelgin, bu qog'ozing bilan o'tmaydi, kartochka bilan to'la olmaysan degan muammolarni qancha ko'paytirsangiz, odamga shuncha beziydi-da odam. Vaholanki mana har xil internet servislari bor, telefonim orqali 2-3 knopkani bosib turib men to'lay olsam, qancha ko'plab mablag' bizni anaqamizga kelardi, byudjetimizga kelib tushardi. Bu bir misol. Undan tashqari yana dividend deyiladi, ya'ni sifrovoy dividend degan tushuncha bor, digital dividend degan. Biz bundan hech qanaqa dividend olmaymiz. Vaholanki yiliga agar O'zbekiston to'laqonlik elektron tizimga o'ta olsa, yalpi ichki mahsulotimizni 3% gacha yillik yana dividendlar, ya'ni raqamli dividendlarni olish imkoniga muyassar bo'ladi. Ya'ni kim $250 million sarf qilib 2-3 yilda bu proyektning integratsiyasini hisobiga O'zbekiston yiliga 5% ichki yalpi mahsulotini tejay oladi. Va bu raqamlarni nimaga asoslanib aytyapsiz? Mana hozirgi O'zbekistondagi ma'muriy boshqaruv agar to'liq, ya'ni ma'lum bir qismi elektron tizimga o'tsa, aynan yalpi ichki mahsulotning 5% tejalishi, bu qanaqadir statistik raqamlar, bir o'rganish asosida siz berayotgan raqammi yoki qanaqadir boshqa davlatlarga qiyosan taxminan aytyapsizmi? Yo'q aka, haligi bu raqamlar Indiyani misolida Digital India degan katta tashkilot bor, enterprise bor. Ularni rahbari bilan ancha ko'p gaplashganman. Ular bilan birgalikda 1-2 mulohaza yuritganmiz va O'zbekistonni shu digitalizatsiya sohasiga ularni ham o'z fikrlarini olganmiz. Bundan tashqari shu Estoniya degan tashkilot bor, Estoniyani digitalizatsiyasini amalga oshirgan. U yerda Kaspar Korjus degan va juda ko'plab ekspertlar bor. Ular bilan muntazam ravishda bu sohada gaplashganmiz. Hamda Yaponiya ekspertlari, bu butun jahon tashkilotlaridagi World Bank tashkiloti bor. U yerda ekspertlar bilan gaplashganmiz. Global Entrepreneurship Network degan katta bir tashkilot bor. U tashkilotni ichida juda ko'plab ekspertlar bor. Yangi Zelandiyada juda ko'plab networking bor. Akajon, xullas qilib olganda digitalizatsiya, ya'ni raqamlashtirish rivojlanib, o'zini haqiqiy rezultatlarini ko'rsatgan davlatlarda ular bilan muloqot qilib, ular qilingan ishlarni qilgandan keyin qaysi natijalarni olganlarini o'rganib chiqqan holda shu gipotezani O'zbekistonga ham qo'llash mumkinligini kelib chiqib aytyapmiz aka. Siz taklif qilayotgan $250 million mablag' nima uchun sarflanadi? Bu proyektning ikkita komponenti bor. Aytamiz hardware part, software part. Ya'ni kim internetsiz, ya'ni kim qattiq bir framesiz bu narsani amalga oshirib bo'lmaydi. Birinchi o'chiritda shu hardwareni qo'yish kerak. Birinchi navbatda shu vazirliklar, mutasaddi organlari hamda boshqa joylarda shu hardware bo'lish kerak. Ikkinchi masala internet masalasi aka. Internet masalasida ham o'ziga yarasha kamchiliklar bor, lekin katta shaharlarimizning barida internet mavjud. Ya'ni e-government sistemasini integratsiya qilishga imkoniyat yetarli. Ya'ni kim to'xtab turinglar, internetda hamma yoqqa olib borib olaylik, keyin boshlaymiz degan gap emas. Birinchi bor ishlab turgan infratuzilma, hozirdagi bor infratuzilma men aytayotgan sistemani tatbiq qilishga yetarli. Albatta bunda to'xtab qolish kerak emas, rivojlanish davom etadi, lekin kelasi 2-3 yil ichida bu proyektni boshlab amalga oshirib kelgunimizga qadar internetni ham haligi muammosi sekin-asta yechilib keladi. Uchinchi muammo, endi eng qiyinroq muammolardan, holatlaridan biri bu software, ya'ni kim programma qismi hisoblanadi aka. Programma qismida muammo bor, bu Windows emas, bu qanaqadir Zoom emas, shunday install qilib, ochib ishlata oladigan narsa emas. Har bir davlatning o'ziga yarasha o'zini konjunkturasidan kelib chiqqan holda o'zini bir qanaqadir mayda holatlari bor. Ya'ni ki men Estoniyadagi proyektni olib kelib O'zbekistonga tatbiq qila olmayman, Indiyadan proyektni olib kelib yoki Xitoydan proyektni Amerikadan olib kelib qila olmayman. Ya'ni ki O'zbekiston muhitida e-governmentga biz o'zimiz nativ holatda o'zimiz programmasini yaratishimiz kerak, bu bir. Ikkinchidan,
juda katta bir faktor bor. Bu kiber xavfsizlik. Bu juda muhim. Chunki biz hozir endi har bir digitalizatsiya deyapmizki, har bir insonni ular to'g'risidagi ma'lumotni internetga yuklash degan bir g'oyani ilgari suryapmiz. Garchi biz boshqa uchinchi davlatni qanaqadir softverini ishlatadigan bo'lsak, bu qanaqadir muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Chunki kim biladi, u data faqat bizda qolyaptimi yoki ular yaratib bergan dasturda qisqacha dastur bor, bizni ma'lumotlar o'sha chet davlatiga ketadi, u chet davlat uni qaysi maqsadlarda ishlatishi, bu yangi nima deydi, Pandorani boshqa yashig'i, uni ochmagan ma'qul. Shu bois kiber xavfsizlik muhimligini hisobga olgan holda bu sistemani albatta kim blokcheynda yaratsa bo'ladi va bu sistemadagi barcha ma'lumotlar O'zbekistonda, bizni yerimizda qolishi kerak. Bu borasida ham yechimlar mavjud. To'rtinchi masala aka, to'rtinchi masala mayli. Kompyuterlarni olib keldik, hamyoqqa o'rnatdik, odamlarga ishlatishni o'rgatdik, softverni ishlatdik, оборот boshlandi, ishlab ketdi, bu programma ishlab chiqarildi va juda katta metadatalar, ya'ni big data hosil bo'ladi. Endi juda qiziq, menga eng qiziq bo'lgan narsasi aynan shu yerda boshlanadi. Big data, faraz qiling, 35 million aholini ishlashi, hamma vazirliklarimizni ishlashini shaffofona ko'ra olamiz. Faraz qiling, prezident juda katta, albatta digitalizatsiyani eng katta muayyan tarafi bu oddiy odamlar nima deydi, levelida korrupsiyani yo'q qilishga olib keladi. Oddiy holatlarda korrupsiyani shunday yo'q qilishsa bo'ladi. Chunki istiqbolimiz bor, insonlarimiz bor va shu shaffoflikni amalga oshirib bersak, bizda juda katta natijalar kutadi Behzod aka. Endi bu juda chiroyli, ajoyib g'oyalarni aytyapsiz, lekin infratuzilma masalasi bor. O'zingiz yaxshi bilasiz, O'zbekistonning chekka viloyatlarida, tuman qishloqlarida internetning sifati juda yomon va bu butun mamlakat bo'ylab infratuzilmani yaxshilash uchun 250 million dollar menimcha yetmaydi. Demak, siz olg'a surayotgan elektron hukumat infratuzilma, bu pul ichida infratuzilmaga naqasi yo'q. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, siz tashkil qilmoqchi bo'lgan bu tizim faqat shaharliklargina foydalana oladigan bir xizmatga aylanib qolmaydimi? Ya'ni avvalo infratuzilma uchun bir mablag' ajratib, uni tuzatib olish kerak emasmi? Savol o'rinli Behzod aka, lekin yo'q, faqatgina shaharliklar uchun emas, chunki hozirgi kunda mobil internet O'zbekistonga penetrationi 90% dan yuqori aka. Chekka qishloqlarda ham qaysidir qismlardan mustasno, to'g'rimi? 90% dan ko'pida mobil internet bor. Aka, mobil internet bor ekankim, bu servislardan bemalol foydalanib olsa bo'ladi. Hattoki men o'sgan qishloqda Shohmardonda ham, hatto anklavligini hisobga olmaganda ham internet ham bor. To'g'ri sekinroq ishlaydi, lekin ishlaydi. Chunki e-governmentda biz videolar yubormaysiz, katta fayllar yubormaysiz, qanaqadir qog'ozlar, interaksiyalar, ularni katta megabaytni ham talab qilmaydi. Undan tashqari bu trafikni ham bor trafikdan unumli ishlatishga yaxshigina imkoniyat yaratib beradi. Undan tashqari Behzod aka, lekin savolingiz o'rinli qoladi. Infratuzilma O'zbekistonda yetarlimi? Javob yo'q, yetarli emas. O'zbekistonda infratuzilmani, e-government sistemasini integratsiya qilish uchun infratuzilma yetadimi? Infratuzilma bunga yetadi. Lekin biz to'xtab qolmaymiz, har doim o'sish bo'ladi, talab va taklif-ku Behzod aka. Biz proyektni nima deydi, Rim ham bir kunda qurilmagan, Facebook ham bir kunda juda katta korporatsiyaga ham aylanmagan, Elon Musk ham bir kunda raketasini uchirmadi-ku. Bora-bora, qadamma-qadam bu proyektlarni amalga oshirganimizga ko'ra, davlat bundan foydasini ko'rgandan keyin, insonlar bundan foydasini ko'rganligi uchun, shaxsiy sektor, private sektor bundan foydasini ko'rganligiga nisbatan bu sohaga ko'proq investitsiyalar kelib tushadi. Behzod aka, bitta analogiyani, imkon bersangiz, bitta analogiyani sizga bermoqchi edim. Ko'plab 1970-yillargacha Afrikani juda ko'plab davlatlarida aloqa, telefon deyarli nol bo'lgan. Chunki shaharlar aro sim tortib kelish kerak bo'lgan.
Endi juda kichkina shaharlar, qishloqlar, shaharlarda yashashadi, orasidagi kilometr juda uzoqlik bo'lgani uchun hech kim bu narsalarni amalga oshirmagan. Lekin 90-2000-yillardan keyin mobil aloqa paydo bo'lganligi uchun ular haligi ingliz tilida aytamiz froglib, ya'ni sakrashni amalga oshirdi. Ular landline, ya'ni simdan tark etib, simsiz texnologiyalar, mobil aloqalar orqali aloqa o'rnatishni boshlashdi aka. Va eng katta misollardan biri menga juda yoqadigan proyekt M-Peso degan proyekt bor. Bu dunyodagi eng katta bank, deyarli eng katta banklardan biri. Bitta ham ofisi yo'q. Bu bank telefondagi bankdir. Shu kabi misolni aytmoqchiman Bezot aka. Hozir simli yoki optik volokno davrlari sekin o'tib kelmoqda. 5G tarmoqi rivoji bilan Elon Musk misol uchun o'sha Starlink degan proyekti bor, eshitsangiz. Amerikada OneWeb degan bitta katta proyekt bor. Nima Sputniklar orqali to'g'ridan to'g'ri internetni beam qiladigan. Izraelda ikkita startap bor. Xitoy yangi ishni amalga oshirmoqda. Yevropa ham shu yo'nalishda ishni olib bormoqda. Bora-bora internetni olib kelish uchun, infratuzilmani yaratish uchun simni tortib kelish, qimmat optik tolalarni tortib kelish keragi bo'lmay qoladi Bezot aka. Lekin bu kungacha biz to'xtab turaylikda, infratuzilma bo'lsa keyin qilamiz desak, biz vaqtni boy bergan bo'lamiz. Mayli, qaysidir ma'noda infratuzilmamiz hozirgini ishlataylik. Rivojlangan sari yanada ko'proq odamlarning imkoni bo'ladi. Lekin bu to'xtab turish degani emas-ku. Aynan mana shu elektron hukumat bo'yicha taklifingizni hukumatga olib chiqdingizmi? Qanaqa bir munosabat bo'lyapti? Bu taklifni hozir shakllantirish davridamiz. Konsepsiya yozilgan. Endi tushunasizku, bu haligi sodda proyekt emas, haligi biron bir narsani ochish proyekti emas. Bu murakkab, bir mo'tadil o'rganishga tortadigan, ko'plab bir tarozini pallasini o'lchaydigan proyekt bo'lganligi uchun hali muhokama davrida, lekin mutasaddi tashkilotchilarga biz bu proyektni taqdim etganmiz. Bu proyekt shu prezidentimiz administratsiyasida shu kungacha bu yo'nalishda juda ko'plab ishlar amalga oshirilib kelmoqda va o'ylaymanki, shu yaqin orada ijobiy javobni kutib qolamiz. Chunki ikkinchi tomondan elektron hukumat tushunchasi O'zbekiston uchun bugun yot emas. Bu yo'nalishda qaysidir darajada ishlar qilinyapti. Ba'zi xizmatlar allaqachon elektron tizimga o'tgan. Ya'ni sizning loyihangiz hammasini boshidan yangi tizim asosida qurishni taklif qilyapti, tushunishim bo'yicha. Ya'ni bugungacha qilingan ishlarni qaytadan boshlash kerak bo'ladi. Bunga qarshi ba'zi bir idoralar, tomonlar bo'lishi mumkin, hozirgi ishlarning ustida turgan. To'g'ri, shunday emasmi? Bezot aka sal noto'g'riroq, chunki biz aka fundamental proyektni nima qilyapmiz, taklif qilyapmiz. Aytamiz, mustahkam poydevor quraylik va hozirgi kunda ishlab kelayotgan farqi yo'q, qaysi elektron sistema bo'lishidan qat'iy nazar bizni poydevorimizga integratsiya qilish mumkin. Ya'ni kim hozirgi kungacha qilingan hamma investitsiyalarni olib tashlaylik. Hozirgacha qilingan har bitta elektron hukumat yo'nalishidagi ishlarimizni o'chiraylik. Men sizlarga yangi qilib beraman degan gapni ilgari surayotganim yo'q. Hozirdagi bor sistemalarni ham integratsiyasini qilish mumkin. Men taklif qilayotgan narsa nimadan iborat? Hozir oynasi yaxshi, eshigi yaxshi emas, tomi yaxshi, lekin o'rta devorlari yaxshi emas bo'lsa, shunday bo'lib ketaveradi. Biz aytamiz, kelinglar, boshqatdan o'ylaylik, planini noldan boshlaylik, lekin bor integratsiyalarni albatta kim qilib kelsa bo'ladi. Shu bois qanaqadir qiziqishlar, konflikti bu yerda yo'q. Istalgan proyektni biz bu taklif qilayotgan proyektimizga integratsiya qila olamiz. Bu to'sqinlik qilmaydi bu yo'sida. Tushunarli, Behruz, qiziqarli suhbat uchun rahmat. Bu loyihalaringiz muvaffaqiyatli amalga oshishiga tilakdoshmiz. Aziz tomoshabinlar, bugun biz O'zbekistondan World Influencers Network, ya'ni dunyoning ta'sirchan blogerlari tarmog'i asoschisi, ayni paytda Jahon vatandoshlar akseleratori nomli yangi loyihani olib borayotgan inson Behruz Hamzayev bilan gaplashdik. Yana bir bor rahmat. Shu yerda bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Kelgusida uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.